Assalomu alaykum aziz tinglovchilarim, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun soch uchun maska tayyorlagan videoyimni qaytadan qo'yishga qaror qildim, chunki ba'zi sabablarga ko'ra kecha o'chib ketdi. Shuning uchun ham sirli sirdoshim kanaliga bu maskani qo'yishga qaror qildim. Eng birinchi o'rinda bizga maska uchun tuxum, qizil lavlagi, ya'ni sviklo ruschasiga, keyin oddiygina piyozni suvi kerak bo'ladi. Keyingi o'rinda kefir yoki uydagi oddiygina qatiq kerak bo'ladi. Demak, biz ishni boshlaymiz. Eng birinchi o'rinda bitta tuxumni chaqib olamiz. Men qizimga tayyorlaganligim uchun tuxumni o'zidan foydalandim, ham oqi ham sarig'idan. O'zingiz uchun tayyorlamoqchi bo'lsangiz, tuxumni sarig'idan foydalanishingiz kerak. Chunki yosh qizchalarga tuxumni sarig'i birozgina kuchli qilganligi uchun ham men asosan xuddi shunday foydalanaman. Demak, eng birinchi o'rinda tuxumni biz yaxshilab aralashtirib olamiz. Demak, biz yaxshilab aralashtirib olganimizdan keyin unga qizil lavlagini suvi, ya'ni sviklo ruschasiga, juda ko'pchilik so'rabdi, ruschasiga nima bo'ladi deb, svekloni oddiygina sharbatini solib, uni qirg'ichdan o'tkizib, o'tkizsangiz ham suvi chiqadi yoki qaynatib bo'lsangiz ham suvi chiqadi. Bu asosan qo'shiladi yosh qizchalarni sochlari rangdor bo'lib turishi uchun. Qizil juda ham qip-qizil bo'lib qolmaydi. Shunchaki rangdor ham jilokor bo'lib turishi uchun ham asosan qizil lavlagini, ba'zan o'zini qizil lavlagini o'zidan ham 5-10 minut surtib, anondan keyin yuvib tashlasangiz ham bo'ladi. Keyin ozgina piyoz suvidan qo'shaman. Xuddi shunday. Bir choy qoshiqchada piyoz suvidan qo'shaman. Piyozni hidi urib qolmaydimi sochga deb so'ragan ayollarga, yo'q. Piyozni hidi unchalik darajada urib qolmaydi. Yuvilgandan keyin albatta u ketib qoladi. Siz faqat piyozni o'zidan qilmayapsiz. Keyingi o'rinda bizga kerak bo'ladi 2 osh qoshiqda qatiq. Bu ham juda ham yaxshi foyda berganligi uchun, soch to'kilishida, soch o'sishiga katta yordam berganligi uchun ham asosan qadam-qadamdan qatiq suviga bosh yuvish asosan tavsiya qilinib kelingan. Ana endi biz ishimizni boshlaymiz. Qizimiz sochini, demak, birinchi o'rinda namlab olamiz. Har qanday maskani foydalanishda, har qanday maskadan foydalanishda avvalo sochini yaxshilab ho'llab olish tavsiya etiladi. Ayniqsa vitaminlardan tayyorlangan maskalarni qilishda albatta sochini birinchi namlab olib, keyin foydalansangiz, mana shu soch ildizlari birozgina ochiladi. Ana o'shanda maskalar sochimizga yaxshi ta'sirni o'tkazadi. Namlik soch ildizlariga asosan yetib borishiga harakat qilishingiz kerak. Mana men hamma joyini namlab oldim, sochlarni o'zimga kerakli bo'lgan joylarini namlab oldim. Endi biz bunga o'zimiz maska surtib boshlaymiz. Maska, bilasiz, asosan soch ildizlaridan boshlab surtiladi, lekin men bu maskani ham soch ildizlariga, ham sochini uchlarigacha yetkazishga harakat qilaman. Chunki bu yerda sviklo borligi uchun, ya'ni qizil lavlagi bor bo'lganligi uchun sochini umuman rangdor qilish uchun ham sochini hamma joyiga surtib chiqishga harakat qilaman. Siz ham xuddi mana shunday qilib surtib chiqishingiz tavsiya etiladi. Xuddi mana shunday qilib surtib chiqasiz. Mana meni hamma joyiga surtib chiqdim. Xuddi mana shunday siz ham surtib chiqishingiz kerak. Maska surtib bo'lgandan keyin albatta taroq bilan tarab chiqish yodingizdan chiqmasligi kerak. Chunki taroq bilan tarab chiqish albatta mana shu maska butun soch ildizlariga, hamma soch tolalariga bir xilda yetib borishiga albatta o'zini katta yordamini ko'rsatadi. Keyingi qiladigan ishimiz sochga yaxshilab birorta salofan paket kiygizib qo'yamiz. Bu esa maskani yaxshi ta'sir o'tkazishiga yordam beradi. Keyingi o'rinda mana shu paketni ustidan, salofan ustidan biror bir sochiq yoki ro'mol bilan yaxshilab boylab qo'yishingiz kerak.
Bu maska asosan 25-30 daqiqa turadi. 25-30 daqiqadan keyin sochini yaxshilab yuvib tashlashingiz kerak. Kecha qizimning sochlarini yuvilgandan keyingi holatini ko'rsatmoqman, alohida video qilib oldim. Xuddi mana shunday holatga keladi. Rangi ham u darajada qizarib ketmaydi hamma o'ylagandek. Lekin birozgina rang kiradi sochiga va to'kilishini oldini oladi, mustahkam qiladi, jilokor bo'lib yaxshi o'sishiga yordam beradi. Bu maskadan ham albatta foydalanib ko'ring, kanalimga obuna bo'ling va albatta sog' va salomat bo'ling.